Halkımızda kınğırışının qiyığı 40 yılda ham çıkadı degen naql bor. O'zini o'zgalardan aqlli bilgan qo'shtirnoq ichidagi mana bu bilag'onning uddaboroligi ko'pga bormadi. Dehqonobod tumanida yashovchi Allayorov Sarvar o'ziga tegishli bo'lgan davlat raqam belgisi 70F397VA Cobalt rusumli avtomashinani qonunga xilof holda o'z boshimchalik bilan davlat raqam belgisidagi F harfini E shakliga o'zgartirib olib harakatlangan. Natijada joriy yilning 23, 24, 25 mart kunlari haydovchi belgilangan me'yori tezlikni oshirishi natijasida 3 kunda 3 marotaba radarga tushadi. Belgilangan jarima Cobalt rusumli avtomashina haydovchisiga rasmiylashtirilishi o'rniga boshqa bir shaxsning avtomashinasiga rasmiylashtirilishiga to'g'ri keladi. Mazkur holat yuzasidan Qashqadaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, tezkor qidiruv bo'limi hamda ma'muriy amaliyot bo'limi xodimlari tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilib, transport vositasi va haydovchi aniqlanib, haydovchi Allayorov Sarvarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalari bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi hamda avtotransport vositasi vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydonchasiga joylashtirilib, qoidabuzar bilan tushuntirish profilaktika ishlari olib borildi. Joriy yilning 23-24-25 mart kunlari o'zimga tegishli bo'lgan Cobalt rusumli avtomashinasi 70F397VA rusumli avtomashinani raqamini 70E397VA rusumli shu raqamga o'zgartirib harakatlanganman va buning natijasida 70E397VA davlat raqamli bo'lgan Matiz rusumli avtomashinasiga jarima borgan. Keltirilgan zarar, ya'ni jarimalarni barchasini to'lab beraman va qilgan ishimdan pushaymonman. Boshqalarga ham bu ishda qilmaslikni maslahat beraman. Xulosa o'rnida shuni aytib o'tish mumkinki, o'z aybini o'zgalarga yuklamoqchi bo'lgan mana bunday kimsalarning qilmishi muqaddas dinimizda ham qoralanib, birovning haqqiga xiyonat qilish bilan barobardir. Avtotransport boshqarayotgan haydovchilardan belgilangan qoidalarga amal qilib, me'yoriy tezlikka rioya qilishlarini so'rab qolamiz.